Quloq ham kirib ketibdimi? Shu qo'lni kim tigi yomonda? Jiyanga aytaman, choptirib yuboradi, yaxshi bo'lib ketadi. Gektor shunda bo'g'izda oldida. Yo'q, e. I, ana qo'rqmas kelyapti. Qara, qo'rqmas. Hozir Gektorni qo'yib yuboraman, shtonni qo'llab qo'yadi. Давай. Gektor, bos. Bakir, iting nima qilay, kallasini olib yuboraymi? Ol itingni. E, qo'shni, домкрат yo'qmi? Mashina balonni qo'yib yubordi. E, qanaqa домкрат? Almashtiring. Ha, bo'ldi, rahmat. Qo'shni, qanaqa shina ishlatyapsiz mashinaga? Ha, o'zimizni bar shinalarni ishlatyapman-da. Jahon standartlariga ham javob beradi. E, yamalarnichi ko'rdim, nimasidan o'tib ketadi. Ammo yomonini ishlatyapsiz ekanda.